bitta oiladan 3 kishi undan ortiq ketadigan bo'lsa, mana yana 25 dollardan chegirma. Qornim to'ysin deb zamzam suvini o'zini ichib bir sutka bir sutka yurdik to'g'risida. Taholatini qilib turib, Qubo masjidiga borib turib, 2 rakat namoz o'qisa, o'sha umra qilganlik savobini oladi deyapti. Paketlarimiz qanday bo'ladi? Ovqatlarimiz qanday bo'ladi? Bormaganga bir armon, borganga ming armon deb bekorga aytishmagan. Bizni reyslar asosan Namangandan bo'ladi, to'g'rimi? Toshkentdan bo'ladi asosan reyslar. Bitta go'sht qo'g'irib olsalaring bo'ldi, Sariyoqqa yoki boshqaga. Har bir insonning ota yoki onasi o'tgandan keyin ularni shirin yoki armonli xotiralar bilan eslashadi. Agar siz har bir inson o'zini oldiga qo'ygan maqsadlari bor. Shu maqsadlardan eng yagonasi ota-onasini hojga oborish yoki birga borish. Endi shirin xotiralarga qaysi biri kiradi deydigan bo'lsangiz, birga o'tgan damlaringiz yoki kuzatgandan keyin kelish. Endi ota-onangiz o'tib ketgandan so'ng esa ularga shuncha pulim bor edi-yu, lekin nimaga men ularni jo'nata olmadim degan armon bo'lmasligi uchun biz sizlarga Andijon shahriga kelib, Salmonxon ukamiz bilan birgalikda hozir suhbat yuritmoqchimiz. Assalomu alaykum Sardor o'tgan hurmatli tomoshabinlar. Ota yoki onangizni yoki o'zingizni, do'sti yori, birodaringizni siz umra hajga jo'natmoqchimisiz? Sababchi bo'lgan qilgan bilan barobar deyishgan. Shuning uchun siz jo'natishni niyat qilgan bo'lsangiz yoki o'zingiz jo'natmoqchi bo'lsangiz, men sizlarga ishonchli ukamizlarni hozir tavsiya etib qolaman. Va albatta, videoni davomida birinchi o'rinda bittadan like bosing, sababchi bo'ling, qilgan bilan barobar bo'ling va qolganlarga ham ko'proq ushbu videoyimiz tarqalsin va sizni arzimas ushbu likingiz juda ham qadrli bo'lgan bo'lardi. Assalomu alaykum yana bir bor. Salmoxon, yaxshisiz? Yaxshimi? Hozir biz Andijon shahridamiz. Manzilni to'lig'icha tushuntirib bersangiz. Biz Andijon shahri Devonova masjidining oldiga ofisda akamiz bilan ko'rishib turibmiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Sardor akani aziz muxlislari, yurtdoshlar, qo'shni davlatlardan kuzatayotgan qardosh birodarlar, yaxshi do'stlarimiz, dindoshlarimiz. Xo'p, har bir insonni mana o'zim ham ota-onam bilan umraga borib keldim, oilam bilan borib keldim. Va har bir insonda o'zini niyati bo'lar ekan. Har kimda hozir любой erkak kishini deb ayta olaman, musulmon erkak kishini ota-onasini hojga oborish niyati bor. U boy bo'ladimi, kambag'al bo'ladimi, shunday bor-da, niyat bor. Shuning uchun mana hozirgi kunda shunday imkoniyatlar zo'r bo'layaptiki, u yerdagi sharoitlar, mana o'zim 2 marta borib kelgan bo'lsam, u yerdagi sharoitlar, u yerdagi bir misol uchun 50 bosh tomonidan ko'rsatilayotgan turgan xizmatlar, ya'niki u yerda obyurishlar hammasi zo'r bo'lyapti va ayniqsa mana shu bizni reyslar asosan Namangandan bo'ladi, to'g'rimi? Toshkentdan bo'ladi asosan reyslar. Toshkent va Namangandan, to'g'rimi? Toshkentdan bo'ladi asosan, chunki bizni misol uchun mana Samarqandlik birodarlarimiz ham ko'rib turishibdi. Qashqadaryolikmi, Xorazmlikmi, Toshkentdan sizlar bemalol uchish reyslari va ularning narxlari haqida hozir batafsil gaplashib o'tamiz. Qanday bo'ladi, paketlar qanaqa bo'ladi, ular haqida bizga Salmonxonning o'zlari chiroyli qilib tushuntirib beradilar. Sizlar videoga like bosmagan bo'lsangiz, bitta like bosib qo'yasizlar va o'zingiz Salmonxon to'lig'icha tushuntirib bering. Albatta. Assalomu alaykum yana bir bor, hurmatli kuzatuvchilar. Albatta, bizning reyslarimiz asosan Toshkentdan bo'ladi. Toshkentdan tramvay Madinaga yoki da Jiddaga bo'ladi reyslarimiz aka, xudo xolasa. Reyslarimiz ichiga nimalar kiradi? Avvalambor bilet, viza, 50 bosh xizmatlari, Makka va Madinadagi shinam ozoda bo'lgan mehmonxonalar, mehmonxonalarimizning masofasi 1, 1.5, 2, 2.5 kilometrgacha bo'lgan masofadagi, ya'ni 5-6 mehmonxonalar bilan ishlaniladi. O'shalarning biriga xudo xolasa paketni narxlariga qarab masofasi o'zgaradi. O'zgaradi. Xo'p. Keyin Madinada o'sha 200 metr. Madinada o'sha 200-300 metr atrofidagi mehmonxona, ya'ni Masjidun Navaviyga piyoda borib chiqib, bemalol piyoda chiqasiz. Endi u yerda o'zi yo'laklar shundayku, bemalolku. Albatta. Piyoda chiqib, bemalol ko'rib, deb Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni yurgan yo'llarida, endi u yerlarda yurganlarda, to'g'rimi? O'sha yerlarda yurganlar u yerdagi sakinatni ko'rib bir maza qilasiz. Albatta, bormaganga bir armon, borganga ming armon deb bekorga aytishmagan. Xo'p, davom eting.
Keyin taomlarga keladigan bo'lsak, inshaalloh Makka mukarramada 3 mahal, Madina Munavvarada 2 mahal taomlar taqdim etiladi. Xo'p, keyin Madina Munavvarada xudo xolasa ziyoratlarimiz bo'ladi. Mana birinchi masalan, hozir biz Andijonda turib-turib video murojaat qilyapmiz. Videoda masalan Samarqanddan yoki Qoraqalpog'istondan yoki Tojikiston davlatidan yoki Rossiya, Yevropa davlatlaridan kerak bo'lsa bizga aloqaga chiqishdi. Yevropa davlatlarida masalan, xuddi siz oldin aytib o'tganingizdek, videoni ko'rgandan keyin shunday, men haqiqatdan mana shu chet elda yuribman ekan. Shunaqa ota-onamga hozir uzoqda yurib turib, bironta xizmatini qila olmayapman, shu faqat pul topyapman. Endi bir ota-onamni umraga jo'natay degan bir ishtiyoq, xohish paydo bo'lib qolib, bizga aloqaga chiqishdi-da. Shuni masalan, videoni ko'rib turib, o'shnaqa akalarimiz aloqaga chiqadigan bo'lsa, bemalol paketlarni tayyorlab, xudo xolasa, viza, bilet, poni paketlarini hozirlab berishimiz mumkin. Xo'p, ulardan shu zagran pasport kerak bo'ladi, qizil pasport va to'lovlarni amalga oshirsa, kun sanasi aytiladi. Kun sanasi aytiladi. Misol uchun o'zlari ham xohlashi mumkin. Aka, hozir masalan, pulim mana shunaqa holat. 1 oydan keyin yo 15 kundan keyin mana shunaqa pulim bo'ladi, mana shunaqa sharoitim bo'ladi. Jo'natmoqchiman, shu kunlarga reyslaringiz bormi desa, biz ha, xudo xolasi deb o'sha kunlardagi reyslarni aytamiz. O'sha kundagi reyslarga ularni bron qilib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Ular faqat o'sha aloqaga chiqqan paytda bizga zagran pasportlarini tashab turib, zakilat tashab bersa, shuni o'zi kifoya bo'ladi. Tushunarli. Xo'p, Toshkentdan uchadigan bo'lsak, prямой Jiddaga qo'nishadi yoki Madinaga borsa? Yoki Madinaga. O'rtada peresatka bo'ladimi? Peresatka bo'lmaydi. Peresatka reyslarimiz ham bor. Peresatka xohlasa, peresatka reyslarimiz ham bor. Ba'zigina, ha, jazira, ya'ni Toshkent Kuvayt Madina yoki Toshkent Sharja Madina. Shunday reyslarimiz bor. U reyslarni ba'zilar yoqtirmaydi, lekin o'zi aslida u reyslar zo'r reys. Sababi masalan, 5 soat, 6 soat Madinaga yoki Jiddaga bormaydi-da, o'rtada Sharja aeroportida oyoq qo'llarini yozib, hojatini bajarib, namozlarini o'qib, o'sha yerdan naborot Madinaga yoki Jiddaga borishlari mumkin bo'ladi-da. Endi kimdirgadir qanday, lekin biz o'zimiz jazira orqali borganmiz, menga juda ham yoqqan. U yerdagi to'g'ri aytadigan bo'lsam, mana aeroportni ichlarida sharoitlar namoz o'qishga, xo'p, bu yerda bemalol tahorat qilishga va o'tirib salqin joyda dam olishga sharoitlari juda ham qulay. Albatta. Shuning uchun xohlasalaring, lekin bitta maslahatim, men o'zim mana 2 marta borgan bo'lsam, 2 marta borganimda ichida maslahat bera olaman. To'g'ridan to'g'ri birinchi Madinaga borib, bu mening shaxsiy maslahatim. Albatta. U yanaligisi yo'q. Misol uchun to'g'ri jaziraga tushadiganlar ham tushgan, boshqa bo'lgan. Men endi qandaydir ma'noda ikkalasi ham men Madinaga qo'nganim uchun menga juda ham yoqqan. Nimaga? Birinchi o'rinda borganimda u yerdagi namoz vaqtlariga moslashish. U yerda sakinatni his qilib, odamlar ko'pligini. Endi bu yoqda 10 million odam bo'ladigan bo'lsa, bu yerda 1 million odam bor-da. Например, 1 million, 2 million odam bo'ladi namoz vaqtida. Shuning uchun u yerda moslashib namozlarga o'zingizga kelib, charchoqlaringizni chiqarib, issiqqa, sovuqqa, qilimga moslashgandan keyin va labbaykani aytib, Makkaga albatta yo'lda masjidlarda namozlarni o'qib va shu shunday borgan borishlikni afzal deb bilaman. Endi bu meni shaxsiy fikrim, lekin bu yoqdan borib turib, keyin Madinaga borib dam olib kelgan, ya'niki hoj bo'lishib, hoji bo'lishib, tavoftiqi bo'lishib Madinaga borib turib, Madinada, ya'niki u yerda bab to'polon bo'ladi-ku, Makkada to'polon ko'p bo'ladi. U yerdagi ya'niki charchoqda Madinada namoz o'qib, sakinatni his qilib, dam olib kelishganlar ko'p. Bor. Ular u tomonni ma'qullashadi. Bu meni shaxsiy fikrim. Shunday, albatta. Aha, u yerga davom etsangiz bo'ladi bemalol. Xo'p, asha masalan Samarqanddan bo'ladimi, Qoraqalpog'istondan bo'ladimi, O'zbekistonning shu 12 ta viloyatdan aloqaga chiqishib, o'sha zagran pasportlarini taqdim qilib, Telegramdan bizga tashab bersa, biz bron qilib qo'yamiz. Keyin o'sha aytilgan kunga bron qilib qo'yganimizdan keyin o'sha kunda ular yetib kelish kerak bo'ladi Toshkent xalqaro aeroportiga, misol uchun. Yo, biz aytilgan vaqtiga. Misol uchun vodiyliklar bo'lishi mumkin, O'shdan qilib bering bizga deyishi mumkin. O'sh, ya'ni qo'shni Qirg'izistondan. Uni ham iloji bor yoki Namangandan qilib berishimiz mumkin. Asosan lekin reyslarimiz xudo xolasa Toshkentdan bo'lyapti hozirgi paytda. Juda ham yaxshi. Demak, bu yerda reyslar misol uchun o'zgarib boshqa bo'ladigan bo'lib qolishi mumkinmi? Reyslar, ha, misol uchun aytilgan paytdan ba'zan avia kompaniyalarda farq bor. Panorama avia kompaniyasida samolyotlar yetishmovchiligi yoki samolyotlar bir sal ta'mir talab bo'lib qolganligini hisobiga
yarim kun, bir kun o'zgarib qolish ehtimoli bor. Lekin misol uchun O'zbekiston havo yo'llari aviakompaniyasidan yoki Qanot Sharq shunaqa aviakompaniyalardan yoki Centrum aviakompaniyasidan ketadigan bo'lsa, inshaalloh aytilgan soat, aytilgan vaqtda uchadi. U har doim bo'lmaydi, ya'ni o'ylamanglar, men panoramada ketmayman yoki boshqa demanglar. U har doim bo'lmaydi, ko'za kunda emas, kunida sinadi deganda. Misol uchun o'shunaqa vaziyat bo'lib qoladigan bo'lsa, kimdirlar men keta olmay qolar ekanman, to'lov qilganman degan shugani bo'lmasin. Bir kun, ikki kun bular oldindan siz telefon nomerlar hamma yo'q danni bo'lganligini hisobiga telefon qilinib sizga ogohlantiriladi. Bir kun shunaqa cho'ziladigan bo'ldi. U narsa menimcha aybga kirmaydi. Aybga kirmaydi. Aviakompaniya tomonidan bo'ladi va u narsani bir kun nasib qilgan kuni bo'ladi. Xuddi o'shanda shuning uchun oldindan haligi aytib qo'yish bizning vazifamiz deb bildim. Albatta. Xo'p, demak, paketlarimiz qanday bo'ladi? Ovqatlarimiz qanday bo'ladi? Xo'p, paketlarimiz asha aytib o'tilganidek, bilet, viza, 50 bosh xizmatlari, Makka va Madinadagi mehmonxonalar, shinam mehmonxonalar, keyin ziyorat o'rinlari va ovqatlar. Ovqatlar asosan hozirgi paytda o'zbek milliy taomlari bo'lyapti. 3 mahal Makka mukarramada, Madina munavvarada 2 mahal bo'lyapti. Zavtrikka, ya'niki nonushtaga tefalda choy bo'ladi. Uyog'ini endi baribir mayiz o'zbekchilikda yong'oq olamiz. Ana shu bilan barim non qilib olgan bo'lamiz. O'sha nonni sekin solib turaverasizlar. Albatta. 2-3 kunga hech narsa qilmaydi. U narsa to'g'risi. Yoki shunda chiqsangiz, ana shu yerda albayk yoki boshqa bo'ladi, bemos xarid qilib ertalabga qaymoq bilan ozgina nonni yeyishlikni ham tavsiya beraman. Organizm anchagina moslashadi ham u yerda havosiga va tozalanadi. Shunda. Shuning uchun maslahatim, mana zavtrigi bo'lmasa ham, lekin bizda ham bo'ldi. Masalan, zavtrik yemadik Madinada. A biz shu qaymog'imi anaqasi bo'lar ekan. O'shandan yedik, juda ham zo'r bo'ldi. Xo'p, davom etamiz. O'sha o'zbek milliy taomlarini qilishligimiz sababi, masalan, arab milliy yoki turk milliy taomlarini qiladigan bo'lsak, bizni O'zbekistondan bo'lgan yurtdoshlarimiz u taomlarga ko'nikishguncha bir 3-4 vaqt kerak bo'ladi. Keyin bir ibodatlarida sal qiyinchilik bo'lib qolishi mumkin-da, sabab hali ovqatga ko'nikkungacha. Shuning uchun biz o'zi yeb yurgan, masalan, biz sevib iste'mol qiladigan lo'la kabob, somsa, manti, osh, shunaqa ovqatlarni taqdim qiladi-da. Xudo xolasa, o'shaga borgandan keyin o'sha taomlarni tanovul qilib, ibodatiga quvvat qilib, inshaalloh 5 mahal Nabaviyga chiqadi, xudo xolasa. Nabaviydagi, ya'ni Madina Munavvaradagi ziyoratlarimiz avvalambor Madinaga, masalan, kelishdi. Ziyoratchilarimiz kelib, mehmonxonalarga joylashdi, 3-4 soat tahorat pahoratlarini yangilab chiqishdi. Chiqqandan keyin Masjidun Nabaviy ziyoratlari qilinadi inshaalloh. Masjidun Nabaviyda namoz vaqtlari, xudo xolasa ravzalarga kiramiz inshaalloh. Keyin ziyorat Masjidun Nabaviyda namozlarini mana mana eshik, mana mehmonxonaga mana eshikdan kirsanglar yaqinroq deb yoshi katta onaxonlar bo'lishi mumkin. 305-chi yoki 309-chi. Ha, eshiklari ko'p, o'zingiz bilasiz. O'sha eshiklaridan masalan aytib o'rgatilinadi. Keyin undan keyin ertasi yo indiniga Madina ziyorat boshlanadi. Ya'ni Madina ziyoratiga inshaalloh Qur'on bosmaxonasi, Uhud tog'lari, Xurmo bog'i, keyin Qubo masjidiga olib chiqiladi. Mana hadisda eslashib o'tirgandik biroz oldin, masalan, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar, o'sha 2 rakat namozni o'qib turib, Qubo masjidiga borib turib, Qubo masjidida 2 rakat, ya'ni tahoratini qilib turib, Qubo masjidiga borib turib 2 rakat namoz o'qisa o'sha umra qilganlik savobini oladi deyapti. Ya'ni o'zi umra qilgani kelgan ziyoratchimiz o'sha hali umra qilmaslikdan oldin inshaalloh Madinaning o'zida umrani savobini olyapti. Xudo xolasa. Hali hoja aka yoki hojona bo'lmasingizdan avval siz u yerda umra qilganlik savobini olishingiz mumkin bo'ladi. Inshaalloh. Xudo xolasa, Xudo yana chaqirsin, ko'p va qodir qilsin. Borishlikni shu yerlarga bizga ham bu yoqdagi hozir mavzular haqida gaplashadigan bo'lsa juda ham ko'payib ketadi u yerdagi bo'lgan jarayonlar. Inshaalloh bu haqida agar sizga qiziq bo'lsa, qanday bo'lgan jarayon, mana bular o'zlari ham ko'p borganlar. U yerda biror kun agarligi bo'lsa, chisti od dushi mana obunachilarimiz uchun yurakdan. Men ofisimga ham boramizda, u yerda ikkalamiz podkast singari de xuddiki bu yerlarda kartinka yasab berishga harakat qilamiz. Inshaalloh. Agar kommentariyada shu narsani ma'qullab bersalaring bo'ldi. Agar shu podkast xohlasang, podkast so'zini yozib qo'ysalaring bo'ldi. Xudo xolasa unga qarab turib, biror kun men sizni mehmonga chaqiraman. Inshaalloh. O'sha yerda haqiqiy Madinadan boshlab qanday bo'ladi jarayonlar biz endi o'zimiz ko'rib o'tgan va mana siz ko'proq borgansiz baribir.
Lekin men o'zim ham borib, bu yerda rosa ko'p aylandim. Ana shu haqida podkast qilishimiz xohlasangiz, inshaalloh qilamiz. Va ko'proq podkast deb yozib tursalar bo'ldi. Xo'p, bu yog'i, demak, avtobuslar bo'ladi. Avtobuslar bo'ladi. Siz mabodo chiqdingiz gashinsadan yo'lda bo'yida sizda avtobus ketib qolgan bo'lsa, shuni boshqasini to'xtating, to'xtaydi, hammasi Kabatullohga boradi. Bu endi ma'lumot o'rnida. Demak, hammasi bo'ldi. Endi paket narxlarini aytib o'tsak. Paket narxlari 1050 dollardan boshlanadi. Agar 1050 dollardan boshlanadi. Ya'ni eng arzon paketimiz bizlarni 1050 dollardan boshlanadi. Undan arzoni bormi? Undan arzon paketlarni qilishimiz mumkin, lekin biz ziyoratchilarimiz o'ylagan holatda unaqa paket qilmaymiz. Sababi o'zi undan arzon paket qilganimizda odamlar uje tavbasiga tayanishib oldi. Ya'ni uje ba'zida masalan yurtdoshlarimiz bor, Alloh taolo o'zi ularning qalblarini isloq qilsin, ya'ni bu yerga borgandagi qadrlarini, qanaqa qadrli joyga kelganlarini bilishib olsin ilohim. 1050 dollarlik yo 1100 dollarlik paketda ham kerak bo'lsa noliydigan yurtdoshlarimiz bor. Ya'ni bu yerda yana shuni bir gapda aytib o'tamiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam davrlarida shunday Habibulloh, Alloh taoloda habibi bo'lgan zot kerak bo'lsa Madinadan Makkaga yoki Makkadan Madinaga tuyada kelayotganlarda oyoqlari, tovonlari qonga to'lib ketardigan, ya'ni kavushlari. Biz endi noshukur bandalar bo'lmasligimiz kerak, Xudo xolasa borganimizga shukur qilgan holatda o'sha ibodatlarni, ya'ni vaqtlarni g'animat bilgan holatda ibodatlarni, ziyoratlarni qilib olishlikka harakat qilishimiz kerak. U yerda to'g'ri ko'pchilik misol uchun kommentariyada u kommentariyada bu deb yozishadi. Biz misol uchun ziyoratga kelganmiz, quvvat bo'lsin. Bitta go'sht qo'g'irib olsalaring bo'ldi, saryoqqa yoki boshqaga. Mana shu bir dona go'sht. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam misol uchun bir dona xurmo bilan bitta zamzam suvdi. Zamzam suvdi nima niyat qilib ichadigan bo'lsangiz, qorin to'yg'izish uchun niyat qilsangiz, qorin to'yadi, dardlarni yo'qotish uchun deb niyat qilib ichsangiz, dardlaringiz yo'qotadi. Zamzam suvi shunday narsaki, ilohi, buni nima deb niyat qilib ichadigan bo'lsangiz, shu narsa bo'ladi. Qornim to'ysin deb zamzam suvini o'zini ichib bir sutka yurdik, to'g'risida. Biz o'zimiz ham Makkadan kelmasdan ana shunda yurardik. Ha, shunday. U yerda ham quvvat bo'lsin deb ichsangiz quvvat bo'ladi. Shuning uchun mana shu narsalarni ham ilmda sal o'rganishlikda va Umra va Haj degan kitoblar bor. Ana shularni olib, u yerda namoz o'qiganda, misol uchun qanaqa namozlar o'qish kerak? Ana shularda va namoz o'qigandagi zam suralar nima bo'lish kerak? Misol uchun Kafirun bilan Ixlos surasini aytish kerak. Ko'pchilik bilmasa ekan shu narsani. Ko'pchilik bilmaydi. Ana shu narsalarda sal bo'lsa ham ilmini olib turib, keyin borsalar maqsadga muvofiq bo'lgan bo'lardi deb o'ylardim. Chunki men borganimda juda ham aksariyat ko'rdim. Juda ham biz O'zbekistonda hali ilmsizlar juda ham ko'p ekan. Shuning uchun men aytib qo'ygan bo'lardim o'zingizga yaqin bo'lgan joydan shu Haj va Umra degan kitobni olib, u yerdagi hammasini qadamma-qadam yozib qo'yilgan. Xo'p, narxlarimiz demak 1050 dollardan eng pastdagi standart tarifimiz. Lekin ash 1050 dollardan agar bir oiladan 3 kishi va undan ziyod bo'ladigan bo'lsa, inshaalloh 25 dollardan chegirma tarzda o'tib beramiz. Mashalloh, juda ham zo'r. Bu agar bitta oiladan 3 kishi va undan ortiq ketadigan bo'lsa, mana yana 25 dollardan chegirma. U yoqda bozorga chiqavermasdan, to'g'risi o'sha yerdagi bor narsa shu yerda ham bor. Mayli qarindoshlar uchun, misol uchun soat tagida ham sotadi, 3 real, 5 real deb olishib, hamma narsa bor. Aynan bozorlar yurish shart emas, ibodat qilish kerak deb o'ylayman. Demak 1050 dollardan boshlanadi va u yoq qanchagacha? 1050 dollardan hozirgi standart paketimiz va standart plus paketimiz 1150 dollargacha bo'lyapti. 100 dollar farq qilyapti. 100 dollar farq qilyapti. Aha. Bularni ikkalasi o'rtasidagi farq nimada? Mehmonxonani masofasida va aviakompaniyani boshqa farqliligida. Ya'ni misol uchun 1150 dollarlik paketimiz O'zbekiston havo yo'llaridan uchishi mumkin va mehmonxonani masofasi 850 metr. Ya'ni yurtdoshlarimizni yosh kattalari bo'ladigan bo'lsa, ular ham piyoda borib chiqib kelib yurishi mumkin. Piyoda borishi mumkin bo'ladi. Shuning uchun mana ataga 100 dollar evaziga siz yaqinroqdan olishingiz mumkin bo'ladi. Shunaqa qolgan qandaydir savollaring bo'ladigan bo'lsa, boya aytib o'tganimizdek podkast so'zini yozib qoldiring. Inshaalloh mana o'zim ham to'g'risi siz bilan gaplashgandan keyin u yoqda yana ham ko'p eslab oldim. Balki shu narsani yo'lga qo'yarmiz va pastda izohlarni kutaman. Pastda raqam saqlab qo'ying, Salmoxon bo'lasizlar. Xohlasangiz
menga undan ham yuqoriroq paket kerak deydigan bo'lsangiz, unisini ham xudo xolasi inshaalloh berasiz. Xudo xolasi. Gapi. Alloh rozi bo'lsin. Mana xizmatlardan foydalaning. O'zbekiston Respublikasi bo'yicha qo'shni Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston, ha, aloqaga chiqish so'radi. Albatta, Tojikiston, Qozog'iston farqi yo'q. Telegram. Inshaalloh Telegram. Asosan Telegram, ha. Asosan Telegram, WhatsApp ochib qo'yasiz, so'rayman. Mana Koreyada yurgan do'stlarimiz, mana o'zlari 4 yil, 5 yilda kelish, 5 yil, ba'zilari 10 yilda kelishadi. Ota-onangizni g'animat bilib, hozir ularga sovg'a tariqasida shuni beradigan bo'lsangiz, sizni duo qilishadi, topgan pulingizda ham baraka bo'ladi. Bu aynan Koreyadagilar emas, Rossiyada, bu yoqda musofirda yurganlar, qayerda bo'lishingizdan qat'i nazar, topib turgan pulingiz balki 2000, 3000, 10000 dollar to'plab qo'ygandirsiz. Bitta ota-onangizni hajga jo'nating, topgan pulingizdagi barakani keyin ko'rasiz. Sog' omon bo'linglar, yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Like bitta bossasizlar, kommentariyada kutamasizlar.